Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan juda ham mazali ustalari tiniq, qattiqqina chiqadigan xaladis tayyorlaymiz. Birinchi oyoqlarimizni yuvib tozalab olamiz. Keyin muzdek suvga solib, qozonimizda qaynatib olamiz. Bitta qaynatib, suvni almashtirib olaman. Qozonim o'zbekcha qozon. Bunga 3-3,5 litr suv ketadi. 1,5 kilo oyoq soldim. 1,5 kilodan sal kamroq, adashmasam 1 kilocha go'sht soldim. Yana qaraysizlarda suvni ko'paytirib yuborishingiz kerak emas. Shu go'shtingiga mos qilib suv solishingiz kerak. Agar suv ko'payib ketsa, xaladisinglar yumshoqroq bo'lib qoladi. Shuning uchun go'shtimizga mo'ljallab solishimiz kerak suvni. Yangi o'rganayotgan qizlarimiz uchun aytib o'taman. Mana baland olovda qaynatib olamiz. Va ustidan ko'puklarini olib tashladim ikkinchi marta solganimizdan keyin. Yog'lari ko'p bo'lsa, yog'larini ham olib tashlaysizlar. Keyin qaynatayotganda mana ustini yopib qaynatasizlar. Baland olovda qaynab bo'lgandan keyin ko'pigini olamiz, pasaytirib, miltillatib 4-5 soat qaynagandan keyin bitta piyoz, 2-3 ta lavr baydan va katta murch soldim va tabga ko'ra tuz solasizlar. Keyin yana miltillatib, eng past olovda ustini sal yopib, 2 soatdan keyin qaynagandan keyin piyozni olib tashladim. Keyin yana 2 soatdan keyin yana past olovda qaynatdim. 5-6 soatcha qaynatdim. Общий 12 soat qaynatdim. 12 soat qaynatganingizda mana eng past olovda qaynatdim-da. Bitta shu ko'pini olib bo'lgandan keyin baland olovdan keyin pasaytirgandan keyin eng pastiga qo'yib miltillatib 12 soat qaynatdim. Общий orada ziralay soldim-da. Mana endi tayyor bo'ldi. Siydadan o'tkazib olamiz. Keyin chesnok sovordim. Menda yog'i kamroq ko'ringan edi. Yog'i lekin olmadim-da. Men yog'ini videoga ham chalg'idim. Video olib ham ovqat qilsa odam chalg'ib ketadi-da. Shuning uchun lekin yog'ini menga o'xshab olmay qolsanglar, endi hamma xato qiladi. Xaladislar qotgandan keyin hamma shu yog'i ustiga yig'ilib qoladi. Bu yog'larni keyin ustidan olib tashlasanglar bo'ladi bemalol. Sekinroq gapiraman chunki bolalar uxlayapti, shunga ahamiyat bermaysizlar. Va go'shtlarimizni mayda qilib men to'g'rayapman. Xohlasanglar qo'lingizda ajratsanglar bo'ladi. Eng oson yo'li pichoqda, chunki o'zi go'shtinglar shundoq ham 12 soat ichida yumshab ketadi. Va oyoqchalarimizni ham yumshoq joylaridan avvaldan men hamma yog'ini ishlatmayman. O'zi ko'pincha oyoqni to'g'risi solmayman, faqat go'shtdan qilardim. Bu safar soldim, ko'proq foyda bo'lsin deb. Mana birinchi ukrop soldim, ozgina go'sht solib, ustidan yana ozgina suvdan soldim. Shunda xaladisinglar tagigacha ustilari yartillab ko'rinib turadi. Bo'lmasa ko'proq go'sht sovorsanglar, bir-birlariga o'tmay qolishi mumkin-da suvi. Shuning uchun birinchi go'sht ozgina solib, keyin ustidan suv soldim. Keyin oyoqchalaridan ozgina yumshoq joylaridan solib, yana suv solib qo'ydim, to'ldirib. Mana chesnoklarini ham mana ko'rayotgan bo'lsangiz, svejiy solaman. Bir xilla pishayotganda sovoradi, lekin men pishirib yuborish yoqmaydi. Shuning uchun svejiy qilib issig'ida, o'zini issig'ida sovoraman-da. Xohlasanglar tuxum, sabzi, shunaqa narsalar solsanglar ham bo'ladi. Men unaqa narsalar solmayman, chunki bizga tuxum, sabzi solsam yoqmaydi. Shuning uchun faqat ukrop solib go'shtli yoqadi. Go'shtli qilishga harakat qilaman. Juda ham mazali bo'ladi. Mana ko'rinishi, mana yog'lari bor-ku, shu yog'larini yoqmasa bir xillaga yoqadi. Yog'larini shunda qo'shuvda sidirib olib tashlasa bo'ladi. Juda ham mazali bo'ladi. Tiniq, mana zo'r bo'lib chiqadi, mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Yangi o'rganayotgan qizlarimiz uchun ham o'tida tushuntirishga harakat qildim. Sizlarga yoqqan bo'lsa, men sizlardan bilasizlar, har doim like va kommentariy kutib qolaman. Mana podдержка qilsanglar, ya'ni qo'llab-quvvatlasanglar, men bundan juda ham xursand bo'lib, yanada ko'p videolar olishga harakat qilaman. Qani bo'lmasam, hozircha xayrlashamiz va do'stlaringiz bilan mana videolarimni bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hozircha xayr.